ne? Abone çile bir varış kan. Pasiyende kuru bir şarkı ama kim kuru ile? Kakras maytap ki borgun ki. Kakras razımır mı ki? Toru oldu mu ki? Değişti mi? O zaman video tarzı kuru şeydi ama kim kuru şeydi? Uçak çangit kendim zor ekanda bu. Orada. Ana sport. Bayağı bir sport. Я Бахраджан, сын Хузы, дозыклар я. Юлдаш Мехрбан, яш нагай то абад, илму фар иджад. Reklama uchun uzr so'rab qolamiz. Ekranlarda murojaat uchun keltirilgan raqamlar asnosida Sof-Savdo o'z mahsulotlarini sizlarga taqdim etadi. Gijjaga qarshi kurashmoqchi bo'lsangiz, tanadagi og'dovlarni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, shu o'rinda semirmoqchi yoki yozmoqchi, muskullaringizni chiroyli qomatga ega bo'lishni xohlasangiz, agarda sizda urologik muammolar yuzaga kelgan bo'lsa yoki da bo'lmasam 100% ishonchli soch-soqol o'stirish vositasini izlayotgan bo'lsangiz, Sof-Savdo o'z mahsulotlarini sizlarga taqdim etadi. Ekranlarda chiqib turgan murojaat uchun taqdim etilgan raqamlarga hoziroq aloqaga chiqing. Avvalom bir assalomu alaykum barcha yurtdoshlar, musofirda bizni ko'rayotgan yurtdoshlarimiz, barchalaringizga sihat salomatlik tilab qolamiz. Albatta, bugun biz mana 13-sentabr kuniga ham o'tib qoldi. Videoyimiz buning uchun uzr so'rab qolamiz. Albatta, Masur akani kelishlarini va Anvar akani birgalikda yig'ilishib shu joyga kelib shu qizchalarni ko'rishlikni niyat qilib qo'ygan edik. Va aynan shu kunga belgilangan ekan, Allohga shukr kelib mana hozir endi kirish arafasida turibmiz. Inshaalloh kirib Hadicha va Zuhro xonning taqdiri haqidagi Toshkentdagi o'sha undan oldingi jonli efirlarimizda ham aytdik, o'sha Toshkentda gicha kasalligiga chalinib qolganligi, ya'ni o'sha davolanganligi, lichini olganligi va hozirda esa operatsiya jarayonlari qachon va qayerda bo'lishligi haqidagi savollarga javoblarni aynan bugun sizlarga taqdim etamiz inshaalloh. Videorolikka like bosib qo'yinglar, agarda obuna bo'lmagan bo'lsangizlar obuna bo'lib qo'yinglar va videorolikimizni so'ngiga qadar tomosha qilasizlar degan umiddamiz azizlar. Kim birinchi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, qalaysiz? Alaysizlar? Yaxshimisiz? Keng to'p bo'ldi. Katta qiz bo'lib yuribsizmi? Va alaykum assalom. So'rashadi. O'qib, Zuhron, tuzaymisiz? Assalom. Iy, ona. Zuhron, menga qara bergan bo'lsa. Ha? Mana endi ko'chirgan. Qalaysiz? Tuzaymisiz? Qalay o'qiyapsiz? Yaxshi, necha oldingiz bugun endi? 5. Aniqmi? Kundalikni hozir kirib ko'ram, ha? Assalomu alaykum. Bekolada aytsiz. Aldamang, bekitib qo'ygandirsiz-da? Ha, Hatice'ye ne çoğaldı? Kundalık'ı benim bazı verdi o. O vermedi mi hala? Ana 5 aldınız mı? Her zaman 5 aldım. Hop. Gittik. Yaş mısın? Ne yaş mısınız? Assalamu alaykum. Ona sağlığınız yaxshimi? Tuzumsiz? Nasıl yolu açtınız mı diye bana kola? Bu bollarda kolu karaymasın da benim kolumda karaydırdım. Kalkanı. Sorashdi mi akalar bilan? Ha, sorashdi, yugurib chiqib, salomlashib, quchoqlashib. Orada tomoq. Juda ayiz aldarsizlar, 5 oldim dedi. Bittasiga qo'yganmiz, yonidagi ham qo'yib berdi. Yo'q. Ha, ko'yin. Ha, bo'lmasin. Ha, ko'yinmasin. Yana qo'yildizmi? Ha. Hozir yechibdi-da yo'q. Oyog'imiz dedi. Ya, to'paylar kiyinlar endi siz. Siz qala o'tiribsizmi? O'tiribsizlarmi? Yursizlar, charchamay. Turkenlarga borib kelinglar. Men bormadim, tashlab ketdim hali. Hozir endi tashlab ketgani yo'q, ana baraka. Akam deganman, ustozim deganman, tashlab ketdi. O'ynab keldingiz. Vallohi ko'pchilik ham ko'rib turibdi, ne deb aman undaqa boradi. Men o'zim to'g'risi Bohoyga ketmoqchi edim. Mansur bir hakem benimle boramadım. Ha? Oynayıp gülü borup geldiniz mi? Ha, borup geldim. Bana köpçülüğü bana soğuğa bir varışken. Haydi. Ömürler uzak. Özüme o geldi mi? Bir de mafşede kop geldiği için ben keyin sefer hop gelemem.
Umrlar uzoq bo'lsin. Qizchalarda o'ylab berorgan obunachilar rahmat. Rahmat. Birlanglar men bersin. Birni bersam, mingni bersin ularga. Tur o'ningdan tur, o'ningdan tur. O'tir, o'tir. Qani? Mana yetib turibsiz. Bularga kiyuradigan. Bizash sizdan yechib o'tiring. Mana uni yechib oling. Qiyin bo'ladi-da. Mana uni ushlang. Mana uni qo'lingizda ushlang. Ha, endi kiyin. Qurash oshim. Qani? Umrlar uzoq bo'lsin, ushlarni ham. Zo'ror ancha yaxshi. Shular sa to'lishib qoptimi? Ha, bayinsidan ki to'lishib qopti ancha. Shularni o'ylagan shular rahmat. Nimatda. Katta qiz bo'lsalarga kiyveradigan jinatlarni. Turasingmi bo'ying endi? Umrlar uzoq bo'lsin. Ana, akalari bilan rasmga tushsin. Bu yoqqa akalarni do'st. Nima chiqarib bo'lasan? Bo'ldi, shunday turursin. 3 sekund qimillamay turing. Sizlarga berib yuborishdi, sizni yaxshi ko'rib, har bitta videolaringizni ko'rsatib, ularga ming deb bersin, xudoyim. Rahmat hammalariga. Mana buni Ozodaxon degan bir qizimiz berdilar. Ana, u ham mashhur kiyib ko'rishadi keyin. Kiyib ko'rsa mos tusharmikin dedilar, mana. Qarang, bir xil. Juda mos. Qarang, o'zingizni qiling-chi. Ehe. Tamam. Takrar mana mos tushadi. Ikkalasiga bir xil qilib. Bularda hali rasmi. Uncha changitgan ham zo'r ekanda bu. To'g'rami? Ana sportga ham sport. Chiroyli. Modnitsa qiz bo'laveradi. Ya u hisob emas. Undan ko'ra men opa ikkalasini shuni futbolkalarni kiydirib chiqing, ularni yechinda. Boringlar. Chiroyli bo'l, ikkalasini kiyib chiqinglar chiqani. Keyin Rahmat deylar. Bizga padarga jo'natgan voyalarimizga ming rahmat. Hozir ko'chaga chiqasizlar, shuni yugursalar, qo'shlar tanimasa assalomu alaykum deb o'tkazadi. Ram ochilib ketdilaringiz. To'g'rimasmi? Men to'g'ri. Yaxshi ochilib ketdi. Men o'zim to'g'risi gap. Bunchalik ochilib ketishadi. Rahmat deylar. Turkiyadagi opalariga. Rahmat. Bizga padarga beriyotganlar, voyalarimizga katta rahmat deylar. Katta rahmat. Endi bitta anchadan beri sizlardan she'r eshitganimiz yo'q. Lekin eshitib eskisi bo'lsa ham mayli. O'tirib olishsiz. Nima she'r o'rgandilaringiz? Yangisi o'rganibdi. Yangisi bormi? Ayting, qani bitta ayting. Tanam ko'zim quvnab ko'rganim. Istiqloldan yurganim O'zbekiston gulchani. O'rim maladiz. Kecha o'rgatgan she'r nomi bor-ku. Ha? Kitobda o'rganib. Yo'q. Ha. Ayting. Ayt. Ikkala teng aytchi. Siz boshlab bering, Hadicha sizlar bilan yashang. Bu hadis sizlarga aytdim. Hadis bilganingdek. Ona jonim, mehribonim, siz gul bo'lsangiz, men bog'bonim. Ko'zim ochib sizni ko'rdim. Siz tufayli inson bo'ldim. Duo qiling, tezroq qo'ysang, o'z yurtim yaxshi bo'lsin. Xarbog'a javob bo'l, peshonasi yaxshi. Yo'g'ada uni aytma. Qoya og'armasin. Yosh bolalarga, to'g'rimi yosh bolalarga? Katta qiz bo'lsa ayting. Serpiyosh. Hozir birinchi sinfga chiqdi. Maykam yo'q, maykam yo'q. Ya bahlajon. Sen o'zing do'zaklarga yo'ldosh bo'l, Yo'ldosh mehribon, yashnagay to abad, ilmu fan ijod. Shuhratni qo'llasin, toki bor jahon. Oltin bu. Oltin bu vodiylar, jon O'zbekiston. Ajdodlar maydoni, ruh senga yor. Ulug' xalq qudrati, jo'shilgan zamon. Olamni mahliyo, aylagan diyor. O, mana. O'tir.
Yaxshi o'qinglar, xo'p? Yaxshi, 5 toifaga o'qiysizlaringizni. Endi boya kamzorjani ustidan kelasizlar, hozir. Sekin ko'chaga chiqasizlar. Endi Turkiyadan bu xolalarim berib yuborgan. Bir ko'chamda aylanib bir qarab qo'yasizlar. Ha. Bo'ptimi? Boya kamzorjani kiyinglarda, ikkalalarning ko'chani aylanib kelinglar. Bo'g'a ichida rasmlar. Qaraylik o'zingizlar mana. O'z chiroyli turibsizlar. Ko'rdinglarmi? Rahmat. Ha, Hadicha ham ko'rsin. Chiroylimi? Ha, ayalarga ming ming rahmatlar. Ushoqlardan shularda. Ozoda opa rahmat deb qo'ying. Ozoda opa rahmat. Ha. Adash ekan ayiz bilan. Ha. Voyla, kamzorjon kelsa. Kamzorjon kelinglar, ketdi, aylanib kelamiz. Voyla, kivonlarni oqshan pullar. Oqdi kelar, oqdi. Oqshin. Qo'shlang. Ko'rmasam chaqiring, ko'rsatinglar. Ko'rsin. Veganasi yo'q, kelgan patmay ekan. Veganasi yo'q. Qizlarimizda va shunday ishlar ko'rganib qoldi. Kim qilsiz? Kelar ekan akalarimizda. Kim qilsiz? Vega akasini qizi ham, Mansur akasini qizi. Ana, ana, sizchi? Hammasini? Hammalaringga qizmandi. Zuhraxon, nima uchun Anvar akani dedingiz faqat? Bizchi? Katta tog'asi. Ha? Gardiga qaraydi, gardiga qaraydi. Hammalaringda qizlaring mana endi-da. Qizlaringiz mana-da. Butun dunyodagi farzandi bo'ldi bular. Jon kuydirib, jon bittasilar masalan, avvalo hamma tulpon qilyapti. Masjid endi ishlab yurgan, hamma muhojirlar bormi, musulmonlar bormi, hammalari shular uchun tulpon tovoladi nomerini. Tulpon qilishib, hammasi hol-ahvol so'rab, kunmi, o'tinmi. Yarim kesdan tulpon keldi. Shu farzandlarimiz. Zuhraxon yaxshimi? Salomatligi. Hadichaxon yaxshimi? Ömür uzoq bo'lsin. Hamma tanib qo'ydi sizlarni, dunyo tanib qo'ydi qizlarim deb turgan. Hammalari aka ukam, opa singlimga aylanishdi. Hammalari ömür uzoq bo'lsin. Onalari o'zlari ozdopa aytgandilar. Men 300 ak farzand ko'rganimda tilidan kelib chiqaring degan paytda unda men nima qilmagandim, ko'rsatmay qo'yaveringlar, hech kim bilmay qo'yaversin. Lekin bunchalik darajada, ha, butun dunyo ko'radi, o'zim o'ylamagandim. Ko'z tiyadi, qo'y, uchta bolani kamdan-kam odamga bergan, ko'z tiymasin, qo'y, hech kimga maqtanmaylik deganman deng o'sha boshida. Xo'p, ko'ringki, mana baribir dunyoga tanitdilaringizlar. Mana hamma bildi, ana o'lmaganda yana yaxshi bo'lardi, o'lib qolgani bizga juda ham hali qattiq ta'sir qildi. O'zimizda aybimiz bo'ldimi bilmadik endi. Xudodan. Endi Allohning aytgani bo'ladi. Xudodan aytgani bo'ldimi? Shu bo'lar. Bu xabar degan endi doktorda yomon desak, yomon bo'ladi. Shuning uchun shu ikkalasiga endi Alloh shifo bersin, sog'ayib ketsin. Sog' bo'lim ana shu ikkalasi. Sizga bersin umrini. Fatimajonda umrim shu ikkalasiga bersin, Xudoyim. Endi ertami kechmi hammamiz ketguchi bandalarimiz. Ha, mana endi navbat bularni. Shu ikkalasiga umr bersin endi. Yaxshi o'tkazsin. Endi suyuntirgan edi Xudoyim endi olganda ham iloji yo'q shukrini aytishga. Shukr qilaman endi nima deyman endi shunchalik. Ikkalasi umri uzoq bo'lsin endi Xudoyim shularga qo'shilgan. Kimning boshiga bunaqa kunlar solmasin. Qizlarim sekin ko'chaga chiqibda reklama qilib kelar endi. Formalar yoqdimi? Ketdi zo'r qilib. Uyingizga yoqib kelar. Narxlardagi bor rasmga tushinglar chakalaring bog'larda aylan. Bo'ldi. Tantana. Narxlardagi rasmga tushinglar chi? Chiroyli qilib. Mana rasm yoqib kelar. Dadis ko'rdimi? Ana. Zo'r turibdi-yu. Qo'shlar maqtanib kelamizmi? Ketdik. Bog'lar aylantirib kelaman, ketdi. Qani ketdi. Kim nok pishganini, olma pishganini ko'rsatadi? Ha? Mol bormi-da Hadicha? Bor edi. Bormi? Sotdilar. Yemaydi pomidor qani? Tashadi bugun. Nima, suk qildilarmi? Suk qilyapti. Hali pomidorli suk bo'lardi. Ha. O'qish qalay bo'ldi birinchi kuni borganlaringda? Prezident sumka berdimi aytmoqchilik? Siyoh rangidan. Siyoh rang? Hadicha sizniki-chi? O'sha jo'jalar kimniki? Hamma yo'shini qismiga berdi prezident. Nechtasizlar bitta sinfda? Bitta sinfda. Nechta? Ikkitamiz kelmadi, ikkita kelmadi. Ha. 30 ta bormi, 25 ta?
25 diyorum. Nasıl kaysı verip pişken? Ben şimdi nasıl pişken? Kaysı mı? Ben de şimdi nasıl pişken? Tan kür ciddi kür kür. Sizin ozu da ayarlayın bilme gende tan mı bitti aslında? Kaysı verip pişken bu lan yine? Bu mas bu nasıl pişken? Oğuz? Ha katta sıkı. Ben onu mu? Kaysı. Ot. Ot? Ot. Ot ıspık. Gülbaz mı? Gül, bu sağımlar. Moşpır ya? Hı? Mano? Ha? Ano çiğ onu, ikili kendin mi? Yerde. Lola. Lola ya mı? Lola. Lola? Hı? Lola ne mi diyor? He, lola. Toğla göreyle gitti. Horazı bağım içi de tuhum koyar mı lan? Hı? Hı? Hadi var. Aa, iki tanesi bastırıldı. Yasa bulada. Siz yakaysa böyle hadi içe. Kimdi ki pişken çıksa o şu yutu hadi. Gittin mi? Doktuyla zorlayın. Hadi kanın kız açın hadi gül suluyu böyle. Hadi gözmezsem. Arka niye bir an? Lavi. Olmanın şimdini ben bilmem. Hı? Bunun adı olma mı? Ooo, yakta zor olma var. Hı? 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 Yetti içi. Yetti ben bilmem yazdık rabılarda. İyi su ötelmesi mi haka? Hı? Hadi içi bilmeyim ben de ya. Yetti bilmem. Olmasın bilmem. Ooo ne? Yarın almalık. Hı? Yürüyün de. Hı? Yürüyün aşağıya. Bu yamlı öyle. Bu kanak kanak olma. Nak olma ama değil. Nak yoksa yüme daha bu uzun çabı pişer değil. Mene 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 uzun çabı. Mene. Nak olma bu. Hani nak olma değilse değil. Demez şekli. Ama olma bu yana. Nokan var. İşte katta nok var. Misafir değiller. Asla sağın içken tabini. Uzumuzu meyveler attı kankı. Bir de şey kanı almanı bilemem. Hani? Hıh, nak dışarının ligin Allah keşke. Çalışırmazsan yura gel, kura kaçı yaptı. Kızarken ben kızarken. Zor yer açıp vurmasız ki. Zuhra gel ya. Mana daraxtni oldim deb ushlab turinglar-da. Dahshat rasm chiqa o'zlaringga. Siz bag'dan o'ting Zuhra. Bag'dan o'tib ushlab tur. Ana. O'h, bitta rasm gapiraman. Qarab turinglar. Dahshat. O'zingga o'z ko'rsataman videodan keyin. O'zi ham bunday borsalar, ya'ni sinfdoshlaring ko'rib turib. Hali jismon tarbiya bor ekan darsli sizlarda? Bor. O'shunda kiyib olsan. Zo'rma. Voh, ana olma musofir dedilar. Mana olmani zo'r. Eng mazasi shu. Eng mazasi shumi? Bu qana olma, bu eshik olma ham aytmoqchining? Sizlarni ham shunaqa deydimi? Bizda Farg'onada shunaqa eshik olma deyishadi buni, mana. Kichina kichina shotdek bo'ladi. Bilaman. Qattiq. Buni tuzga botirib yeganmisizlar hech? Undan ham achchiq bo'ladi. Tuzga botirsa zo'r bo'ladi bu. Undan ham achchiq bo'ladi. Yo'q. G'ora yeganmisizlar sizlarni ham g'ora deydimi? Biz g'ora. O'rikka bo'lgan. O'tdi shunaqa bo'lib qoladi ta'mi. Har kim g'orani yerdi deb. Men sevmayman, maydasin. Bu olmaning nomini kim biladi endi? Bilmadim. Bu sevmayman, g'ora olma. Ey, ana qizil olma. Qaysi chimchiq hujum qilib shekilli mana olmaga. Hadi. O'ki. Taş olma ya, mana taş olma. İyi ha, taş olma. Bitta taş
hamma bor bitta. Lekin pishmagan. Bitta bas, anu ham bor ekan. Ha, 10 tagi ham bor pishmagan. Bular qachon pishadi endi? Bilmadim. Qish keladi dedi-ku. Qish keldi, sizlarda sovuq ekan bayt. Men qish kelmadim. Ha? Kuz. Qaysi oy bahor bo'ladi, kim aytadi, ha? Mana shu yerda savol javob qilamiz, ha, o'qishga borganlarni sinab ko'ramiz. Qaysi oy bahor bo'ladi? Ha. Qish tugasa, kuz. Hozir misol kuz, sentyabr, yil oylarini sanashni bilasizlar? Yanvar, fevral, mart, aprel. Bilasizlar? Hani? Bo'lmaydi. Yanvar. Yanvar, aprel. Ha. Sentyabr, oktyabr, noyabr. Keyinchi, yangi yil qaysi oyda kelardi? Yangi yil qishda keladi. O'sha nima edi nomi? 31-chi? 31-chi. Dekabr. Qorbobo olib kelaylikmi o'sha kuni? Ha, o'ke. Nechta qorbobo kelsin? Bitta bo'ladi. Bitta? Oho. Bog'di kattaligini. Bog'di katta o'ynab yuramiz bitta. O'ynab? To'pingizlar? Futbol to'pmi? Ha? Ana to'pa. Yumshoq to'p. Yumshoq to'p. Yashin pishdach. Menda bitta. Ikkita kish keldi, ikkita. Bitta qista gol qilib keldi, kim to'p keldi? Nima olib keldi? To'p bilan. To'p. Zo'r bo'pti-yu. Ikkita bor, mana shu ikkita bor hozir. Men kechani kecha. Yong'oq qilib ketganda, chipaqqa qizarman, ikkita sinib olganman. Nima, Toshkent qalay bo'ldi aytmoqchi edi? Chiroqlar qalay ekan, hali eslingdan Andijonga boruv. Siz qoldingizmi? Andijonga boruv. Qishga bordi bu. Ha, Andijonga boruvdimi Hadicha? Siz ham boruv. Ha, bor edi. Chiroqlarga o'xshagan chiroqlar bor ekan. Zo'r ekan. Siz ko'rdingizmi? Aytib bering. Toshkentni ham ko'rdim. Toshkentni ko'rganman. Opam, dadam, men. Men ham bor edim. Men ham bor edim. Men bor edim. Toshkent yo'q buni, esizda yo'q. Yo'q edim. Qishmasa maktabda bitta 5 oldik, 2 kundan desa, 3 kundan desa ham esizdan chiqib qolaveradi. Nechta 5 oldik siz? Biz 5 oldik. 6ta. Bugun qaysi dars bo'ldi endi? Matematika bilan ona tili bo'ldi. Matematikada nima bo'ldi? Sonlar bo'ldi. Nechigacha sanash bilan? Yo'q, nechigacha sanash emas, O harfini. O to'g'ri chiqmaydi. O deganda to'siq bo'lmaydi, H deganda to'siq bo'lmaydi. Unli harflarni ham aytdimi? Qaysilar unli harf? Unli harf A, I, E, yana O, U. O, ha. Ke yana bitta? Nima edi? Olmani boshqa harfi nima? O. O. 6ta bo'ldimi? H bilan qattiq yumshoq qilib qanday farqlasa bo'ladi? Mana. Ha. Mana bitta harf H bunaqa bo'ladi. Havoda tiziklar deganda. Havoda ham tiziklar degan. Yana qat. O'tda ham tizsa bo'ladi. O'tda qilsam ham bo'ladi. Bitta joy bo'lganda. Qiyindaq deslar. Nimaga? Qiyin emas. Osonmi? Qiyinmi? X. Xo'rozda qattiqmi, yumshoqmi? Ha, qattiq. Ha, bilasizlar ekan. Hadichaga ham qattiq ketadi mening. Hadichaga? Hadicha adashmayapsizmi? Qattiq emas. Mana. Qattiq ketadi. Yumshoq ha, hilollar butamga ketadi. Ye, siz nima esiz? Qattiq ekan. Hadicha. X, X. İyi, haqiqatda. Yana bitta harf ketadi, bosma. Bunaqa bosmas. Ha, u kichinasimi? U nima? X ga o'xshab ketadi, qattiq. Ha. O'tlari juda ko'p ketdi. Ha, u narda nima ekilgan, u nariyoqlar? U qo'shnimiz yeri. Qo'shniniki, devor yo'qmi o'rtada? Bitta o'lib qolgan. Ha. O'lib qolgan. Ikki ham bor. Bizimiz o'lib qolgan. Ya'ni kuchi qani aytmoqchilik? Hammasini diyorga, yerkamga hammasini o'rta ana ularni tarqatib olgan. Hammasini menga olib bering dedi ko'zim. Ha. Ashunda
aslında küçükte hem mahsum bir var bir tas kalıdı. Bir tas kalıdı ki ölüp aldı. Hani min ki gelin bekle kasalı bağırı diyor. Uş kaysını yiyor. Uş kasalı da ölüp kaldı da. Vay eskine. O nasıyam kasalı yedi şimdi tuzalıp gitti. Ha tuzalıp gitti mi? O yakla böyle koydu. O katta mı uç? Şevamaydı. Katta. Kasalı uzaydı. Şileydi mi? Hı? Bayağı koyulgen bu sanaydı. Daraqqa chiqishga ustaman lekin. Quvlab ketdi. Hamma daraqqa. U daraq tep pastga chiqolgan. Kim chiqargan? Hilol opacham o'g'li. Sizlarchi? Men chiqaraman. Iyo. U daraqqa chiqolaman. Men unga chiqaramiz. Hammasiga chiqaramiz. So'rku, ha? Nechida endi ettalab dars? Nechida 7da boshlanadi. 7da. 7da boshlanadi bizni. Nechida turyapsiz? Maktabdagilar. Maktabdagilar. Nechida turyapsiz? Uyat bo'ladi, shunga uyga kelasiz dedi. Yo, maktabga bormoqchi edim o'sha kuni, ulgib kelarmanim. Nega? A, birinchi maktab kuni prezident sovg'asi. Hozir kelaman. Ey, qaytga. Hozir kelaman. Ha. Hojatxonaga. Prezident sumkasini ko'ramizmi? Prezident sumkasi hozir uyda-da. Darsliklarni o'qiganman. Nima dars berdi bugun? Bu ochiq olma. Ochiq olma zo'rda. Narslarda faqat ochiq olmaydimi? Bizda unaqa yemaydi, bizda shurni olmaydi. Hozir buni olib boramiz. Bitta tuzda tatib ko'ramiz. Qani ochiq olma qana shirin bo'lib ketishini ko'rasiz. Men ham uni tuzga botirib yeganman. Ketdi yuring. Tuzni olib Tuzu az kanada. Olib chiqasin? Kutmotlardan qoplagin. Qayerda yo'l? A? Yo'l. Mana yerda. Ha, Zuhra oyoq chiqib qoldi. Men ham qichyapman. Biz qichmaydi. Tuflidamiz. O'zini ketgan barbon o'sib ketgan tomir bilan. Sizlarni rosa so'rashdi-da. Kim? Ma, Hadicha bilan Zuhra ko'rsating. Ko'proq video qiling dedi. Odamlar. Mana. Kimda melar? Ha, rasmlarga tushdik. Videolarga oldim. Ana. Birinchi o'qish kunlarini aytib berishdi. Ana. Yana bir ikkita sekretlar bilib oldim keyin. Yaxshilar deymaysizlarmi? Ularga deb aytdim. Ana u. Sekretlarga. O'g'rohim bilan Hadicha xonim. Bular akasini bog'daylar. Bu yerda bitta shirin olma bor ekan. Kichin ekan. Menga ham nokus berasizlar. Ha, Zuhra. Mana Hadicha aytdi, mana unisi eng shirin ekan. Hadicha indamaydi. Sizlar bitta uzib obunachilarga ham bering. Bitta uzib obunachi. Mana sizlarga ham deb qo'ying. Mana Ozod olib qo'yadi sizga ham, ha? Ha. Keyin mana koftangizni endi bergan nimalar opamizni ismlari Maya deb yozib qo'yganlar, ismlarini o'zi esla olmayapman. Ularga ham rahmat deb qo'yinglar. Maya opa sizga ham rahmat deb qo'ying. Maya opa. Ha. Endi sekin kirib Ani o'zi boqlarda. Tuzda ochqa endi. Tuz? Ha. Yugurma. Ochqa olmadim yo'q qo'ydi. Qizarmaganda u haligida qizarmaydigan. Ozod opa, tuz bormi? Tuz? Tuz. Rahmat bo'lsin. Kesaz, ha? Aleski. Salom qilib qo'y. Voy, bu birov kelganda jim turasiz. Ha, o'zi, har doim biz kelganmiz, jim turasiz. Sizlar ketganda vasib o'tiradi bu. Kim keldi deb? Shunaqami? Kesaz, ha? Ko'z
Çakçayıp. Bu da kız ekans. Bu da kız. Bu da kız. Hatta açılat da bunu. Oğum. Bahçeye bari yapsın mı? Uzun tıkıp geliyordu. Aşını bir de bakırırat da. Biz ki yalnız yapır mıyız? Cim siz? Ay ağzı pıç. Akah pıy. Akah. Hı, akah. Sirtoshlar, mana biz yo'lda sekin ketyapmiz, qaytyapmiz. Videoni so'ngini aynan shu holatda tugatishni joiz deb topdim, chunki buni shoshilinch deb ham o'ylasalaring bo'ladi, chunki jonli efirlarimizda ham shu vaqt mobaynida ham kelmaganimizga yoki boshqa videoroliklari bilan olib jarayonlar bilan ovora bo'lganimiz uchun ham aynan shu Hadicha va Zuhra hayotini juda ham ko'pchilik insonlar videorolikini kutib qoldi deb o'ylamayman, endi ochiq haqiqatni gapiraman. Shuning uchun ham shu videorolikni yo'lda tugatishga va tezroq sizlar obunachilarga taqdim etishga harakat qildim. Boshida aytib o'tganimdek, turli xil savollar bo'ldi. O'sha Zuhraxon operatsiyasi qachon bo'ladi, qayerda bo'ladi degan savollarni aynan shu videorolikim men topmasligingizni o'sha bu vaqtgacha bo'lgan vaqt davomida ham bilib oldingiz. Avvalambor buni uchun uzr so'rab qolaman, chunki ko'pchilik insonlar, misol biz Anvar akam, Mansur akam bilan birgalikda uchovimiz har doim birga kelib, birgalashib videoroliklar ishlaymiz va ko'pchilik obunachilarimiz va biz kuzatayotgan insonlar videolaringda ayrim qismlarida bir xillik bor, voqealar, tafsilotlar, o'xshashliklar juda ham ko'p. Voqealarni har xil tarzda olinglar, har bitta kanallaringdan biz alohida-alohida yangiliklarni bilib olaylik degan uchun ham aynan ushbu videorolikda Zuhraxon operatsiyasi yuzasidan beriladigan savollar yoki kimdir qiziqayotgan bo'lsa, qiziqtiradigan savollarga javob ola olmaysiz, chunki bir xil qilmadim videorolikni. Aynan ushbu savollarga javoblarni esa Mansurbek Uz kanali va Anvar akamning kanallaridan topishingiz mumkin. Albatta, sizlarni talab va takliflaringizdan kelib chiqqan holatda videorolikimizni bir xil qilmadim. Ko'pchilik insonlar umuman bu savollarga emas, ko'proq o'sha Hadicha va Zuhraxonning hayotiga, Fatimadan keyingi kechayotgan ichki kechinmalariga yoki qanaqa ahvolda o'tgan safargi videorolikimizda ko'rgan bo'lsanglar, o'sha Zuhraxonning ko'yini cho'kib qolgandi, lekin bu videorolikimizda o'zlaring ko'rdilaring, maktabga borish tarixi, qizchalarni qay darajada xursand ekanligini o'zlaring isbot ham, guvoh ham bo'ldilaring. Albatta, bizni kuzatayotgan insonlardan qo'llab-quvvatlashlarini va xayrli qilayotgan ishlarimizda bu yaxshiliklar safimizlariga, bizning safimizga qo'shilishlarini va albatta obuna bo'lishlarini so'rab qolamiz azizlar. Xudo xolasa bundan keyingi videoroliklarimizda albatta Zuhraxonning hayoti va Hadichaxon taqdirini yanada ko'proq yoritib borishga harakat qilamiz azizlar. Sizlarga esa sog'lik salomatlik tilab qolamiz. Ilohim ishlaringizga barakasini bersin. Xudo xolasa keyingi videoroliklarda ko'rishguncha deb qolamiz. Albatta videoroligimizni bir xil joyida oq bo'lib qoldi, bir xil joyida qorong'i bo'lib qoldi. Buni aybga buyurmaysizlar degan umiddamiz azizlar. Xayr-sog' salomat bo'linglar. Yaxshilikda ko'rishishga har birimizga nasib ro'zi aylasin inshaalloh.